Assalomu alaykum hammangizga. Bugun yine yakshanba kuni, 6 aprel 2025 yil. Damas mashinani yine reklama qo'yib beramiz sizlarga. Damas 2024 yil. Do'stlar, 6000 kilometr yurib turibdi. 4 yumshoq balon. Metan gazlar, hamma narsasi bor. Plenum, чехол полик, hamma narsa bor yana, do'stlar. Mashina аккуратный minilgan. 6000 kilometr yurib turibdi. Do'stlar. Metan gazı, hamma narsasi bor. Do'stlar, mashinamizni bahosi 106 million. Kelishib beramiz yana. 4 balon toza. Расход yo'q. To'g'ri minib ketaverasiz. Bankka где-то 25 million плюс минус chiqarib beramiz, do'stlar. Bu yoqda yana bir Damazimiz yana. 2024 yil. 1000 kilometr yurib turibdi, paket. Счёт справка da turibdi, nomer ham olinmagan. 93 million, do'stlar. Ha. Ha, top toza mashina. Hech hech qo'yilgan emas, do'stlar. Ha. Hech hech qo'yilmagan. Zavoddan necha chiqqan bo'lsa, shunday turibdi. 93 million, yana kelishlari 25 million плюс минус bankka chiqib ketadi, do'stlar. Yana qolaversa, boshqa mashinalarni reklama etganmiz, sizlarga ko'rsatganmiz. Yana bor mashinalarimiz ko'p, kelaverasizlar. Do'stlar, bu yoqda yana shundoq qila qolasa. Do'stlar, yana bir narsa. Kimda Cobalt mashina bo'ladigan bo'lsa, 20 21 mexanikalar, avtomatlar, klient bor bizada, so'rab kelaverasiz, olib kelaverasiz, sotib ham beramiz. Cobalt, Damas, любой mashinalarni sotib ham beramiz. И naqd pula ustida shtir sanab ham olib qolamiz. Yo'q, mana shunday qimmatroq sotib beringlar desangiz, sotib ham beraveramiz. Kelaverasiz, Amirobod avtosavdo, mashinalarimiz ko'p. Kelishib chiroyli ne deb beramiz, bankmi, bartermi, xohlagan variantlaringizda. Mashinalaringiz bo'lsa ham kelaverasiz, nomerlarni qoldiramiz. Profilga kirsangiz, nomerlarimiz turibdi. Sotib ham beraveramiz, do'stlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Kelaverasiz Amirobod avtosavdo.